Assalomu alaykum, chip-chiroylilarim. Bugun число mana 19 yanvar. Ertaga 20, ya'ni seshanba kuni hamma cho'baga faqat Ona Sher do'koniga скидка e'lon qildim. 1 plus 1. Bitta 790 ming olasiz, yana bitta xohlagan sho'bangizni olasiz. Masalan, yaqinroq keling. Bu narsa Bitta shundan necha pulga olsalar? 790 ming olsa, yana bitta mana bundan sovg'a qilaman. Yoki mana bundan sovg'a qilaman. Tushundingizmi? Bular hammasi original, chet eldan kelgan, eng zo'r, sifati zo'r. Bugun скидка e'lon beraman. Ertaga salomat soat ertalab 8:00 dan kechqurun 12:00 gacha shunaqa paltolarni hammasini 790 mingga berasan va mana bunaqa qimmat original paltodan hadya qilasan. Tushundingmi? Man chip chiroylilarim mazza qilsin. Faqat bu aksiya Ona Sher do'koniga o'ynaydi. Man chip chiroylilarim, hammalaringni Dilso'z Fashion Ona Sher do'koniga ertaga 20 yanvarga kutadi.